Vladimir Putinning telefon muloqoti ortidanoq Toshkentga safar qilgan Rossiya mudofaa vaziri ikki davlat o'rtasidagi harbiy va harbiy texnik hamkorlik mutlaq konkret va o'ta muhim tusga ega ekanini aytgan. Sergey Shoygu O'zbekiston mudofaa vaziridan tashqari shaxsan prezident Shavkat Mirziyoyevning qabulida ham bo'lgan. Rossiya tomonining rasman ma'lum qilishicha, rasmiy muzokaralar ortidan ikkovlon bir sovchi yopiq eshiklar ortida gaplashishgan. Sergey Shoyguning Toshkentga safari boshqa tomondan O'zbekiston yangi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning AQShga ilk rasmiy tashrifidan hafta o'tmay amalga oshgan. Oq uy nazarida tarixiy deb baho topgan ushbu tashrif chog'ida O'zbekiston va Amerika Qo'shma Shtatlari xavfsizlik, harbiy va harbiy texnik sohada ham hamkorlik kuchaytirishga kelishib olishgan. Ikkovlon 5 yillik ilk harbiy rejani ham pishitib olishgan. Bir rasmiy tashrifning o'zida o'rtalardagi strategik sheriklikni yangi bosqichga ko'tarishgan. Ammo prezident AQShga tashrifidan sanoqli kunlar o'tib, shu hafta dushanba kuni O'zbekiston va Rossiya prezidentlarining telefon orqali gaplashib olishgani ma'lum bo'lgan. Rossiya prezidentining rasmiy veb-sahifasida ushbu muloqot chog'ida Shavkat Mirziyoyev Putinni Vashingtonga tashrifi tafsilotlaridan ogoh etgani haqida yozdi. Rossiya O'zbekistonning ham an'anaviy strategik sherigi bo'lish barobarida joriy paytda eng yirik harbiy va harbiy texnik sohadagi hamkorlardan biri ham sanaladi. Shunday ekan, bularning barchasi nimani anglatadi? BBC O'zbek xizmati xuddi shunday savol bilan Qozog'istondan yetakchi siyosiy tahlilchi Do'stim Asadbayevga murojaat qildi. Shuni aytish kerakki, 2014-yilgi Ukraina hodisalari ortidan rossiyalik ekspertlar, siyosat va axborot doiralari ta'bir joiz tobora jazavaga tushgan, asabiylashgan olomonni eslata boshlashdi. Har qanday suveren xatti-harakatlari uchun boshqa davlatlarga Rossiyaga qarshi degan mazmundagi yorliqlar, tamg'alar yopishtirish harakatiga tushishdi. Qozog'iston yaqindagina xuddi shunday holatni boshdan kechirdi. Portlardan foydalanish to'g'risida Washington bilan shartnoma imzolagani haqida ma'lum bo'lishi bilanoq Rossiya ommaviy axborot vositalari ekspertlar guruhi orasida Kaspiy dengizida AQSh harbiylari paydo bo'larmish qabilidagi aqlga sig'maydigan gap-so'zlar urchidi. Go'yoki Kaspiyda Amerika harbiy bazalari qadrostlarmishu, bu Rossiyaga tahdid solar emish. Albatta, bularning barchasi ta'bir joiz bo'lsa ekspertlik da'vosidagi va atrofdagi hamma dushman faqat Rossiya butun sobiq sho'rolar hududining himoyachisidir degan targ'ibotlardan ta'sirlangan insonlarning bo'lmag'ur gaplari. Shavkat Mirziyoyevning AQShga rasmiy tashrifi ham Rossiya ichkarisida bunga o'xshash aks sadolarga sabab bo'lmay qolmaydi albatta. Mana O'zbekiston AQShga sotilib ketdi. O'zbekiston Rossiyadan ko'ra ishonchliroq hamkor topmoqchi degan mazmundagi kesatiq, kinoya va tanqidona chiqishlar bo'y ko'rsatishi tabiiy. Albatta, bularning barchasi biz Qozog'iston misolida ko'nikib qolgan va haqiqatdan yiroq bir bayonotlar bo'ladi xolos. Menimcha, bu borada O'zbekiston va Qozog'iston biz suverenmizmi, demak, o'z milliy manfaatlarimizga mos suveren tashqi va harbiy siyosat yuritishimiz kerak degan mavqedan kelib chiqib ish tutishlari kerak. Chunki aynan Rossiya istayotgandek, bir davlatning qoshqovog'iga qarab o'z milliy xavfsizligini ta'minlash imkonsiz bir narsa. Bu aksincha sizni yanada mo'rt qilib qo'yadi. Biz harbiy mudofaa sohasidagi hamkorliklarimizni ham turfalashtirishimiz, xuddi shu ma'noda AQSh bilan ham sherikligimiz davom etishi kerak. Chunki Qo'shma Shtatlar ham uzoq yillar mobaynida ayni shu sohalarda mamlakatlarimiz bilan hamkorlik qilib kelayotgan davlat bo'ladi. Sizningcha so'z bir-birlariga geosiyosiy raqiblar sanaluvchi dunyoning yirik yadroviy, iqtisodiy va harbiy qudratlari bilan hamkorlik haqida ketganda, O'zbekiston yoki Qozog'iston kabi davlatlar hozir shu kabi siyosat olib borish qudratiga egami? Ularning bugungi mavqelari bunga imkon va izn beradimi? Menimcha ha, ayniqsa O'zbekiston uchun bu nisbatan oson bo'ladi, chunki hali marhum prezidenti Islom Karimov boshqaruv davridayoq O'zbekiston rasmiy Moskvaga o'zining ichki ishlariga aralashish, o'z faoliyatlarini Rossiya manfaatlari doirasida cheklashlarga izn bermasligini bildirib qo'ygan. Hozirda Shavkat Mirziyoyev ham Islom Karimov tutgan o'sha mustaqil tashqi siyosatni yuritishga harakat qilmoqda. Shu ma'noda O'zbekistonga ancha yengil bo'ladi. Qozog'iston esa kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotidan tashqari yana Yevrosiyo ittifoqiga ham a'zo. Shuning uchun ham bizga bu kabi siyosatning oqibatlari og'irroq va og'riqliroq bo'ladi. Chunki bizni bu ikki tashkilotga a'zo bo'la turib, nega AQSh va Yevropa ittifoqi bilan buncha og'iz burun o'pishib qolding deb ayblashlari osonroq. Yil yo'qki, Qozog'iston ayni shu mazmundagi tanqidlar bilan ro'baro kelmasa. Sussiz, Shavkat Mirziyoyev qudratga kelishi ortidan Kremldagi ko'pchilik O'zbekiston rahbariyatining anchayin o'zlariga moyil tashqi siyosat olib borishiga umid qilishgandi.
Hozir esa biz ularning xavfsirasi pir bo'lganiga guvoh bo'lib turibmiz. Ular Shavkat Mirziyoyev ko'p qutubli tashqi siyosat olib borish istagida ekanini anglab yetishdi. Mirziyoyev o'zining ilk xorijiy safarlarini ham Moskva, Pekin yoki Vashingtonga emas, eng avvalo Markaziy Osiyo davlatlaridan boshladi. O'zbekistonning yangi prezidenti bu ish bilan ham juda yaxshi ishora berdi. Keyin sarmoyachi sifatida o'zlariga qiziqarli bo'lgan davlatlarga e'tibor qaratdi. Shavkat Mirziyoyev Vashingtonga ham faqat siyosiy va harbiy sohalarda hamkorlik istab borgani yo'q. O'zbekistonga yangi sarmoyalar jalb qilish uchun ham bordi. Chunki prezident Mirziyoyev hozir O'zbekiston iqtisodini isloh etmoqchi, yangicha sarmoya siyosatini yuritmoqchi. Buning uchun o'sha amerikaliklari dohil yangi investorlarni jalb qilish kerak bo'ladi. O'zbekiston yangi prezidenti amalga oshirayotgan xorijiy tashriflar ham eng avvalo mamlakatni ishonchli savdo-iqtisodiy hamkor sifatida obro'sini ko'tarishni maqsad qilgan. Investorlar esa tabiiyki buning uchun O'zbekistonning o'z mamlakatlari bilan siyosiy sohada ham faol hamkorlik qilayotganiga imkon qadar ishonch hosil qilishlari kerak bo'ladi. Rossiya O'zbekistonning postsovet hududidagi eng yirik savdo-iqtisodiy hamkorlardan biri bo'ladi. Ustiga ustak, mehnat muhojirligida bat eng katta sondagi O'zbekiston fuqarolari ham aynan Rossiyaning hisobiga to'g'ri keladi. Birgina rasmiy raqamlarda ularning soni 1 milliondan ortiqroqqa nisbat beriladi, shundaymi? Ular ortga yuborayotgan milliardlab dollar pullari esa yillarki O'zbekiston iqtisodini tutib, yuritib kelayotgan asosiy moliyaviy manbalardan biri bo'ladi. Shunday ekan, bu omil Rossiya uchun ta'sir o'tkazish vositasi bo'lib xizmat qilishi ehtimolini nazardan qanchalik soqit qila olamiz? Agar Rossiya bu ishga boradigan bo'lsa, yana bir aqlsiz qadam qo'ygan bo'ladi. Baxtga qarshi, 2014-yildan keyin Rossiyaning siyosiy elitasi to'g'ri mushohada yuritishni bir qadar unutdi. O'z yoniga ko'proq hamkor do'st tortishning o'rniga, hatto Rossiyaga anchayin moyil bo'lganlarni ham o'zidan uzoqlashtira boshladi. Bittasi masalan Belarus. Rasmiy Minsk so'nggi paytlarda ayniqsa Yevrosiyo ittifoqiga nisbatan mavqei uchun Rossiyaga qarshi keskin tanqidlarni kuchaytirgan. Armanistonda esa bu ittifoqdan chiqishni talab qilayotgan kuchlar paydo bo'ldi. Agar deylik, Rossiya migrantlari vositasida O'zbekistonga bosim o'tkazish xayoliga tushib qolsa, menimcha bu rasmiy Moskvaning o'zi uchun ham xavfli. Yanglish va noto'g'ri qadam bo'ladi. Chunki Rossiya bu bilan O'zbekistonni o'zidan butkul itaradi. Bu ish bilan qolgan davlatlarga ham o'zining hech qanday bir hamkor emasligi, boshqalarning gaplariga quloq tutmasligi, bor kuchi bilan boshqalarni o'ziga bo'ysundirish harakatida bo'lgan bir davlat ekanini ko'rsatadi. Bu esa faqat aksil samara berishi mumkin. Boshqa hamkorlarni ham Rossiyaga nisbatan hushyor torttiradi.